Man O'zbekistondan keldim. Jigar operatsiyasi uchun. Man donorlik qildim ukamga. Ukamni jigari kasal edi, shunga donorlik qildim. Hammasi yaxshimi hozir? Hammasi yaxshi. Satish Kumar. Bu kishini internetdan topdim. Bu kishi xizmatlari juda yaxshi. O'zbekcha, ruscha, inglizcha, hindchani yaxshi biladi. Aeroportda o'zlari kutib oldilar. Mehmonxonaga joylashtirdilar. Mehmonxona gospitalga moshina qilib berdilar. Xudo xohlasa, bugun mehmonxonaga javob bo'lyapti. 8 kun bo'ldi operatsiya bo'lganiga. Ukamni ham holati yaxshi. Kimga yordam kerak bo'lsa, Satish Kumarga aloqaga chiqinglar. Спасибо, katta rahmat. И это ukangizga тоже yaxshimi? Ukam Так. holati